Ayrim sabablarga ko'ra tug'ilishni o'z vaqtida qayd etilmasa, bunday tug'ilishni qayd etish fiqhiy organlari tomonidan amalga oshiriladi. Tug'ilishni qayd qilish 1 oy davomida amalga oshirilsa, muddati o'tgan tug'ilishlar tug'ilishga murojaat qilganda, fuqarolar muddatini o'tib tug'ilishga murojaat qilib kelganda, ota-onaning pasporti bolani tug'ilganligi haqida tug'ruq muassasasidan berilgan ID nomeri, tug'ilganlik qayd qilinmaganligi haqida davlat xizmatlari markazidan ma'lumotnoma hamda bolaning sog'lig'i haqida yashash joyida turgan poliklinikasidan ma'lumotnoma asosida amalga oshiriladi.